Qadına savol beraman. Nima telegram ham qo'shing. Dilorom opa, mana bugun Shahnoza Maxsumovaning 3 kunlik retretining oxirgi yakuniy kuni. Mana shu 3 kun davomida siz qanaqa natijalarga erishdingiz, qanaqa bilimlar oldingiz, nima maqsad qo'yib kelgandingiz, nimalar ololdingiz? O'shalar haqida ozgincha biz bilan bo'lishingizni men xohlardim. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana shu retretga qatnashishimiz juda ham tasodifan bo'lib ketdi. Biz Farg'onadan keldik. Mana sherigimiz Uxraxon bilan keldik. Biz katta maqsadlarni qo'yib kelgandik. Bu retretga mana shu retret davomida biz tabiat qo'ynida bir ajoyib joylarni ko'rdik. Shahnozaxonni, boshqa qizlarni tanidik. Yuksalish markazining qizlari, xodimlari bilan tanishdik. Biz bilasizlarmi, bir-birimizga shunaqa darajada yaqin bo'lib ketdikki, mana biz hozir ketishdan oldin ichimizda bir hayajon bilan qandaydir ajrashkimiz kelmasdan shu bir butunlikni his qildik. Ko'p narsani angladik, yechimlarimizni, jumboqlarni, ko'p narsani yechdik. Bizni tabiat qo'ynida bajargan mashqlarimiz, mana shu meditatsiyalarimiz bizni shunaqa kayfiyatimizni ko'tardiki, masalan, men o'zim boshqacha tushgan kayfiyatda kelgandim. Mana o'zim men hozirgi holatimni ko'ryapsizlar. Bizni shu Shahnozaxonning so'zlari, tabiatni o'zi bizni shu darajaga ko'tarib qo'ydi. Men o'ylaymanki, biz qo'ygan maqsadlarimizni уже bo'ldi, hozirdan ochilish boshlandi. Biz уже hisobda biz masalalarimiz yechildi hisobda. Rahmat. Juda ham xursandman Shahnozaxonga, Feruzaxonga, Shahnoza Mo'minjonovaga, Muqaddasxonga, yonidagi barcha kelgan qizlarga minnatdorchiligimni bildiraman. Har biridan juda ham olam-olam ma'no olib ketyapmiz. Har tomonlama bu yerdagi har bir odam o'z o'rnida kelgan. Har bir odamdan biz nimadir oldik, o'zimiz nimadir berdik. Juda ham bir uy bera oldik va ola oldik. Men rosa ham xursandman. Rahmat katta, minnatdorman. Matritsaga olib kirganingizdan, shu matritsga kela olganingizdan, shu matritsdan ichida bir qopiqda bo'la olganingizdan biz xursandmiz. Rahmat. Va yana bitta oxirgi savolim, yana shunaqa retretda bo'lishni xohlardingiz? Juda ham xohlardim. Man mana kutilmaganda keldimmi? Demak, bundan keyin umuman yo'llarim ochiladi. Man albatta kelaman. Albatta kelaman. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat.